حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. من بو يرغي دوستلارم تكليف قلشتي. Tinchlik anjumani deb nomlangani uchun bu yerga keldim va bu kitobchani topib oldim. U yerda Yusuf ismli kishi haqida bayon qilinardi. Kitobda u kishi AQShning Texas shtatida ta'lim olib, amal qiluvchi nasroniy bo'lgani haqida yoziladi. U juda omadli kishi bo'lgan ekan. Uning musiqa do'koni va televizion shousi bor ekan. U cherkovda orkestrlarni boshqaruvchisi va Injildan va'z qiluvchi bo'lgan ekan. Men sizdan so'ramoqchiman. Modomiki siz Injildan va'z qilgan ekansiz, qanday qilib islomni qabul qildingiz? Amal qiluvchi nasroniy bo'la turib, Injildan va'z o'qigan paytingizda nima sizni musulmon bo'lishingizga turtki bo'ldi? Bu chiroyli savol. Ko'zimga chiroq nuri tushayotgani bois sizni ko'ra olmayapman. Iltimos qo'lingizni ko'tarsangiz. Ha, mana qayerda ekansiz. Uzr, endi sizni ko'ryapman. Sizning ismingiz Gabriel, shundaymi? Arab tilida bu Jabroildir. Men bu farishta haqida aytgandim. Rahmat. Bugun biz bilan bo'lganingiz va bu yerda turib menga savol bilan murojaat qilganingiz uchun bog'oyat mamnunman. Men ham xursandman. Hozir yoningizda bo'lib sizni bag'rimga bosishni istardim. Sababi men nasroniy bo'lganimda yaxshi emas edim. Siz esa yaxshisiz. Avvallar men dunyoni himoya qilishim kerak, Injildan va'z qilish uchun turli joylarga sayohat qilishim kerak deb o'ylardim. Meni noto'g'ri tushunmang, lekin men avvalgidek yomon emasman. Men nimani topdim? Buni bilish juda zarur. Men topgan narsa avvalo Bibliyada edi. Chunki men nasroniy voizlari bo'lmish ko'plab insonlar bilan sayohat qilganman. Sayohat qilganlarimni ko'pi haqiqiy nasroniylikni ifodalamasdi, ammo shunga qaramasdan men ular bilan sayohat qilishda davom etardim. Oxir-oqibat men ularga ishonib bo'lmasligiga amin bo'ldim. Ayniqsa qo'llariga Bibliyani olib, Bibliya unday deydi, Bibliya bunday deydi deyishar, men esa unday emas-ku desam, kim ham bilib o'tiribdi, insonlar shunday deb o'ylashadi deb aytishardi. Albatta bu meni xavotirga solardi. Shundan so'ng men Bibliyaning har xil tarjimalarini ochib o'qishga, uni tushunishga harakat qilardim. Ammo bu tarjimalar bir-biriga mos kelmas edi. Shuning uchun men asosli tarzda tarjima noto'g'ri va men yunon tilini o'rganishim kerak deb hisobladim. Men lotin tilini bilardim. Avvallar ham bu tilni o'rganganman. Vulgata ham yunonchadan tarjima ekanligini bilardim. Nima bo'lganda ham yunon tilini o'rganish juda mushkul ish edi. Bu tilni o'rganishni boshlaganimda meni holdan toydirardi. Sababi u yerdagi belgilar, siz yunon tilini bilasizmi yo'qmi bilmayman, ammo men uchun bu til juda qiyin edi. Keyin bilsam, Isoning haqiqiy tili bu, Ibroniy tillar oilasiga mansub bo'lgan aramey tili ekan. Men buni qanday til ekanligini bilmasdim ham. Shuning uchun men Ibroniy tilini o'rganishga harakat qildim. Bu vaqtgacha men Bibliyaning ikki xil tarjimasidan foydalanardim. Bu kitobda ingliz tilidagi so'zning ostida uning yunon tilidagi tarjimasi turadi va siz ikki so'zni ham bir vaqtda ko'rib turasiz. Ahmad Didot rahimahulloh va doktor Zokir Nayk kabi insonlarning ulkan hajmdagi kompyuter misol miyalari bor. Men desa unday emas, ulkan hajmdagi kompyuter kabi miya degani bu, ular barcha ma'lumotlarni miyaning o'zida tahlil qila olishadi deganidir. Zokir bilan ko'p marotaba sayohat qilganman. Sizga aytsam, u bu ishni xohlagan vaqtda amalga oshira oladi. Lekin bu mening mavzuim emas. Yunon va Ibroniy tillari borasida izlanishim davomida Strongning Bibliyaga konkordatsiyasi deb nomlangan kitobga duch keldim. Otamda ham bu kitobning nusxasi bor edi. Kitob juda ham katta edi. Men kitobdagi so'zlarga nazar solib chiqdim. Shundan so'ng sizga yunon tilida bu so'zni o'zaga qaysi, barchasi qayerdan keldi, nima bilan bog'liq va Bibliyaning qayerda yozilganligini aytishim mumkin. Darhaqiqat men o'zim uchun yangilik kashf qildim. Bu yerda ko'pgina interpolyatsiyalar mavjud. Chunki bir so'z ma'lum yerda bir ma'noni, boshqa yerda boshqa bir ma'noni anglatadi. Shu sabab ko'pchilik insonlarning Bibliya haqidagi qilgan da'volari xato. Agar men sizga Qur'ondan iqtibos keltirmoqchi bo'lsam, arab tilida keltiraman.
Ammo Bibliyada nechta odam sof aramey tilida iqtibos keltiradi? Ibroniy tilidagi yangi ahd yoki eski ahddanchi? Kamchilik to'g'rimi? Hozir mana shu yerda turib, atrofingizga qarashingizni istayman. Bu yerda yig'ilgan ko'pchilik insonlarni men tanamayman. Ba'zilar meni televizor orqali yoki boshqa bir omil tufayli tanishar. Lekin men ushbu kitobni ochib, xohlagan betidan iqtibos keltirishni boshlasam, xohishoning xohishonmang. Agar xato qilsam, oralardan noto'g'ri o'qiyapsiz, falon joyida xato qildingiz degani topiladi. Hozir kitobning birinchi betiga o'tmoqchiman. Bu birinchi sahifa. Birinchi betdagi birinchi harf nima? Kim biladi? Ayting. Ba. Har biringiz ba nima ekanligini bilasiz. So'zchi? Bismillah. Bu arab tilida. Ma'lumki, bu amerikancha ko'rsatuv va men ingliz tilida gapiryapman, to'g'rimi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Keyingi kalima. Ar-Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladina an'amta 'alayhim. Amin. Odatda Fotihadan keyin shu so'zni aytamiz. Gabriel, hozir siz ha yaxshi. Shunchaki bu ularning har kungi ishlari-ku axir deyishingiz mumkin. To'g'ri aytdingiz. Ha, xuddi shunday demoqchi edim. Biz 5 mahal namoz o'qiymiz va bu kalimalarni 17 marotaba takrorlaymiz. Siz esa ular shunchaki buni bilishadi dersiz, lekin agar men noto'g'ri o'qisam, ular meni darrov to'g'irlashadi. G'ayrul mag'dubi alayhum vala dolin. Ups. Ha. Ha? Yeah, alayhim. Ha? Ikkala talaffuz ham to'g'ri, ammo bunisi keng tarqalgan. Hozir men kitobning oxiriga qaytaman. Bu oxiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله لم ولم ولم Bu oxiri edi. O'rtasidanchi? Bu aynan o'rtasi degan emas, o'rtaga yaqinroq. In adina Bunga nima deysiz? 3-sura 19-chi oyat. Kuntun khayru ummatin Bu 3-sura 110-chi oyat. Hozir sizga ko'rsatayotgan narsani biz arab tilida bilamiz. Yer yuzidagi barcha 1.6 milliard musulmonlar bu kitobni arab tilida biladi. Ba'zilarimiz hatto kitobni arab tilida yodlab oladi. Hozir to'xtab turing. Sizga bundan-da ajoyib go'zal narsani ko'rsataman. Shu yerdagilardan Qur'onni to'liq yodlagan tanishlaringiz bo'lsa, qo'lingizni ko'taring. Shunday insonni uchratgan bormi? Oilangizda shunday inson bormi? Qo'lingizni ko'taring. Men buni AQSh universitetida sinab ko'rganman va hozir ham gapiryapman. Hayotingiz davomida Bibliyani to'liq yunon va ibroniy tillarda yodlab olgan nasroniylarni bilasizmi? Yoki ular shunchaki nima dedingiz, qaysi til u deyishadimi? Mening nuqtai nazarim Bibliyani kamsitish emas. Balki u haqida yolg'on gapirayotganlarni kamsitishdir. Chunki men ibroniy va yunon tillarini o'rganganim sari shuni tushunib yetdimki, Qur'onning ingliz tilida yozilgan Yusuf Ali tarjimasini o'rganishni boshlaganimda bu ikki kitob o'xshash ekanligiga guvoh bo'ldim. Ayniqsa mana bunisi, hozir sizga o'qib beraman. Eshiting. Lam yalid va lam yulad.
Eshiting. Hozir sizga tarjimasini aytaman. Alloh inson singari tug'ilgan emas. Va Alloh inson bolasi ham emas. Bu Qur'onda bormi? Bu Qur'onda bormi? Ha. Ammo men Qur'ondan iqtibos keltirmadim. Men Bibliyadan iqtibos keltirdim. Bu Raqamlar kitobining 23-bo'limi 19-oyatida kelgan. Alloh gunoh qiluvchi inson emas va Alloh tavbaga muhtoj inson bo'lsa ham emas. Men buni o'qiganimda shoshmay turing-chi, agar bu yerda Alloh inson bolasi emas deyilsa, unda yangi ahdda nega Iso inson o'g'li deyilmoqda? Qanday qilib u xudo bo'lishi mumkin? Men ruhoniy birodarimning oldiga olib bordim-da, qara dedim. Bilasizmi u nima dedi? Bu yerda inson o'g'li deyilganidagi o'g'il so'zi bosh harf bilan yozilgan. Boshqa joylarda kichik harf bilan yoziladi dedi. Endi siz ham auditoriyada o'tirganlar kabi aramey, ibroniy va arab tillarida bosh harf, kichik harf degan tushuncha yo'qligini bilib oldingiz degan umiddaman. Demak, ruhoniy yana yolg'on gapirdi. Endi boshqa mavzuga kelsak. Masalan, ular islom qilish bilan yoyilgan deyishadi. Bu kabi gaplarni men ko'p ruhoniylardan eshitdim. Ular menga musulmonlardan uzoq tur, islom qilish bilan yoyilgan deyishardi. 604 sahifa, 114 sura va 6236 ta oyat. Bularni nega aytayapman topingchi? Arab tilidagi qilich so'zi ko'pgina nomlarga ega. Sayfun va boshqa shu kabi 60 xil nomlari mavjud. Qur'onda bu so'zni necha marta topganimni bilasizmi? 0. Hech qancha. Bibliyada qilich so'zi esa 200 marotaba kelgan. Mana shunaqa. Shuning uchun ham Bibliyamni olib, ruhoniyga ko'rsatib shunday dedim. Kechirasiz u. Bu yerda so'z aytmoqdaki, men tinchlik bilan kelmadim. Men qilich bilan keldim. U vaqt kiyimlarni sotib, qilich olish vaqtidir. Bu nimani anglatadi? Bilasizmi u nima deb javob berdi? Diqqat bilan eshiting. Odamlar qanday yolg'on gapirishga qodir ekanliklarini tasavvur ham qila olmaysiz. U aytdiki, bilmasam, axir bu Italiyada yozilgan-ku. U yerda ular lotin tilidagi materiallarni tarjima qilishgan. Bu Italiyada yozilgan. Rimda. Nima bilmaysanmi dedi. Men esa, xo'sh dedim. U aytdiki, ular sham yorug'ligida buni yozishardi. Shu sabab ham tushunishga qiyin bo'lgan. Ular tarjima qilishayotgan paytda nima bo'lgan bilasanmi? Ular spagetti yeyishgan. Italiyaliklar spagettini xush ko'rishadi. Shu spagetti S shaklida tushib qolgan. Ya'ni bu yerda sword, ya'ni qilich emas, balki word, ya'ni so'z bo'lish kerak edi. Iso, men so'z bilan keldim degan. Bilasizmi bu yerda nima qovushmagan? Word so'zi yunonchada logos deyiladi. Qanaqasiga ular logos so'zini sword, ya'ni qilich so'ziga o'zgartirishlari mumkin? Spagetti uloqtiribmi? Yana bu yerda kechirasiz u kiyimlarni sotib, o'rniga so'z sotib ol deyilganmi? Bu nimasi? Nima bu? Shoumi? Men bu so'zni 100 dollarga sotib olmoqchiman. Iltimos menga shuni berib yuboring. Bu nimasi? Qanchalik ko'p men u bilan suhbatlashar ekanman, yolg'on ketidan yolg'onlarning guvohi bo'laverdim. Oxir-oqibat shunday dedim. Men yolg'on ustiga qurilgan dinda bo'lishni istamayman, lekin bu meni islomga iymon keltirishimga sabab bo'lmadi hali. Islomni haq ekanligiga iymon keltirishimga sabab bo'lgan narsa bu boshqa mavzu. Keyin qolaversa Qur'on va Bibliya buni ma'qullar edi. To'g'ri mana bu yerda qalbda. Chunki hech kim sizni qalbingiz bilan o'ynasha olmaydi. Bu sizniki. Uning sohibi sizsiz, to'g'rimi? Qalb bu hech kim qamab qo'ya olmaydigan yagona narsadir. Ular meni qamab qo'yishlari mumkin, dengizga uloqtirib yuborishlari mumkin, lekin ular qalbimni boshqara olishmaydi, chunki uning egasi o'zimman. Shunday ekan siz ham men kabi qalbingiz tubidan hamma lashlushlaru axlatlarni tozalab uloqtirib yuborsangiz, hamma yolg'onlaru nodonliklarni tozalab, shunday deyishingiz kerak. Men Allohnikiman. Alloh meni hidoyat qil. Men aynan shunday qildim. Men shunday qilar ekanman. Ichimda ajoyib tuyg'u paydo bo'ldi. Bu tuyg'u boshimni yerga qo'yishga undardi va men shunday qildim.
boshim sajdadan turar ekan, Gabriel, men shunday dedim. Yo Alloh, o'zing meni hidoyat qil. O'zing meni hidoyat qil. Qachonki boshimni ko'tarar ekanman, ba'zi narsalarni anglab yetdim. Bildimki, muammo menda. Muammo dunyoda emas, aynan menda. O'sha kundan to bugungacha 19 yil kuniga 17 marta ihdinas sirotol mustaqim, bizni to'g'ri yo'lga boshlagin deb kelaman. Sizga bir narsa aytaman. Men folbin emasman. Biz fol va shunga o'xshash narsalarga ishonmaymiz. Lekin sizga bir narsa aytaman. Hozir birodarlar, ajoyib bir narsaga guvoh bo'lasiz. Gabriel bilan hech qachon uchrashmaganmiz. U men nima demoqchi ekanligimni ham bilmaydi. Ammo Gabriel hozir shu yerda turgan holida qalbida Allohdan hidoyat so'rab duo qildi. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Aytdim-ku. Tasdiqlab buni to'g'ri dedi. Men buni bilganimning sababi bu tuyg'uni juda ko'p marta his qilganman. Men Gabrielga o'xshagan minglab odamlar islomni qabul qilganlarini ko'rdim. Ular haqni izlashgandi. Ular aynan islomni yoki Qur'onni emas, shunchaki haqni izlashgandi. Alloh yagonadir. Unga olib boruvchi yo'l ham yagona. Bu yo'l uning ko'rsatmalariga muvofiq bo'lishi kerak va bu yo'l albatta Allohning huzuridagi din islomdir. Bu Alloh sizdan istayotgan yagona ish. Bu Alloh xohlayotgan ish. U zotga qalbingizni tuting. Hammasi yaxshi bo'ladi. Buni qanday qilasiz? Men sizga 5ta so'z aytaman. Bu so'zlar doimo jaranglashi kerak. Taslimiyat, xokisorlik, itoatkorlik, ixlos va tinchlik. Bu narsalarga ega bo'lishni istaysizmi? Ha, istayman. Men ham istayman. Va bu yerda o'tirganlar ham buni istashadi. Hammasi bir vaqtda. Taslimiyat, xokisorlik, itoatkorlik, ya'ni u zotning buyruqlariga itoatkorlik. Musoga berilgan 10ta qonun haqida eshitganmisiz? Bizda ham shunaqasi bor. Bu yangi din emas. So'ng ixlos, ya'ni yolg'onlarsiz, beriyo, Alloh uchun xolis bo'lish va oxirgisi tinchlikda bo'lish. U zot bergan ne'matiga shukronalikda bo'lish. Yoqsa ham shukr, hatto yoqmasa ham shukr. Sababi bu ham uning huzuridan. Rozilikda bo'lish. Arab tilida shunday bitta so'z borki, u bizning tilimizdagi mana shu 5ta so'zni o'rnini bosadi. Bu arabiy so'z qaysi ekanini bilasizmi? Yo'q. Islom. Rostanmi? Albatta. Lam yakun allazina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikin munfakkin إن الذين آمنوا وعملوا
Men shahodatni eshitdim. Lekin yana bir bor so'ramoqchiman. Shunchaki tasdiqlang. Alloh yagona ekanligiga ishonasizmi? Ha, men Allohning yagona ekanligiga ishonaman. Yaxshi, men bilan birga takrorlang. Guvohlik beraman. Guvohlik beraman. Allohdan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q. Allohdan o'zga ibodatga sazovor zot yo'q. Va yana guvohlik beraman. Va yana guvohlik beraman. Muhammad Allohning payg'ambari. Muhammad Allohning payg'ambari. Endi xuddi shuni arabchasini aytamiz. Alloh yuborgan dinning tilida. Xuddi Iso, Ibrohim va Muhammad alayhissalomlar tili kabidir. Tayyormisiz? Ha. Ashhadu ash'aru an la hala ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu an Muhammad Ani Muhammad Rasulullah Bismillah Rasulullah Ajoyib. Inshaalloh. Alhamdulillah. How did I do that? Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.